Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan yana ko'rishganimdan xursandman. Bugungi mavzuyimiz hozirda ko'proq insonlarni qiynaydigan qand miqdori, ya'ni sahrni diabet, ya'ni qandli diabet kasalligi haqida ilmimiz yetgancha maslahat beramiz va kerakli giyohlarni aytib o'tamiz. Hozirgi kunda ko'plab insonlarda sahrda o'zi qanaqa belgilar bo'ladi? Ko'plab insonlarda desak ham adashmaymiz, chunki juda qand miqdori bilan bezovta bo'ladigan insonlar ko'payib ketyapti kundan kunga. Menga shunaqa tuyulyaptimi yoki balkim shunaqa bo'lyaptimi? Bundan bir 4-5 yil oldin unaqa holat juda kam edi. Lekin Yaponiyada bir narsa borki, bir fikr borki, qandli diabetni, ya'ni sahrli diabetni oddiy xuddi davleniyasi ko'tariladi-ku, misol uchun shirtni davleniyasi yoki arterial bosim ko'tarilganda, ularda ham o'sha qand miqdorini xuddi shunday o'zlariga qabul qilar ekan. Bizda stress, vahimaga tushib qoladi sahr bo'lganda. Lekin Yaponiyada shunaqa o'zlariga o'sha oddiy qabul qilar ekan. Shu ko'tarildi, demak uni tushirish kerak. Bunda qanaqa belgilar bo'ladi? O'zi sahr bo'lganda qanaqa holatlar bo'ladi? Bizda bitta og'iz qurishidan sahr bo'ldik deb tushunadi. Ya'ni og'iz qurib olsa, men sahrim o'zgaradi. To'g'ri, qisman u ham oshqozon osti bezi bilan bog'liq bo'ladi, ammo bunga bitta narsa bilan sahr deb olib bo'lmaydi. Ya'ni o'sha kasal ekan deb bo'lmaydi. Ya'ni qanaqa belgilar bo'ladi sahrda? Sahrda eng ko'p holatlarda uchraydigan og'iz qurishi, ular bilan parallel ravishda insonni ko'p toliqishi, oyoqlarda, tanada juda ko'p toliqish paydo bo'lishi va shu bilan birgalikda peshobning juda ko'p, ya'ni inson qanday suv ichsa, xuddi shunday darajada peshob juda ko'p chiqadi. Bu qand miqdorida yana bitta belgilari. Ko'p holatlarda kuzatdik, juda kuchli oyoqning sovish holatlari va buyrak holatida, ya'ni buyrak atrofida, buyrak usti bezi sohasida og'irlik, namlik, sovuqni tez tortish holatlari biz qand miqdori kasalliklarda uchraydi. Va shu bilan birgalikda juda tezlik bilan ko'zning quvvati tushib ketishi, bu hozir aytadigan belgilar hammasi birga parallel ravishda ketadi. Ya'ni gapimni tushundingiz. Xo'p, o'sha hammasi umumiy yig'ilganda insonga qand miqdori tashxisi bo'ladi. Ya'ni siydik ko'pligi, yuqorida aytadigan og'iz qurishlar, juda tez toliqib ketish, qora ter bosish deydi-ku, insonda shunaqa holatlar bo'lganda qand miqdori bo'yicha birdan qon analiz topshirishga to'g'ri keladi. Xo'p, endi hozirda ko'p holatlarda qand miqdori uchun aksariyat insonlar nima foydalanishadi? Yoki insulin olishadi, yoki bo'lmasa pankreatin va hokazo shunga o'xshash oshqozon osti bezini, ya'ni insulinni tashqi tomondan qabul qilishga o'rganib qolishadi. Aslida o'zi oshqozon osti bezi insulinni chiqarish kerak. Biz tashqi tomondan olamiz. Shunda oshqozon osti bezi yana dangasa bo'ladi, ya'ni u yalqovlanadi va o'zi ishlamay qoladi. Biza insulinga o'tishdan oldin juda chuqur o'ylash kerak va qolgan tabiiy yo'llarni ham qidirish kerak. Nima qilish kerak, nima qo'yish kerak, qanaqangi usullardan foydalanish kerak. Shunda insulinga yoki boshqa oshqozon osti bezini o'rgatadigan dorilarga muhtoj qolmaydi. Hozir o'sha giyohlar nimalar ichilishi kerakligi haqida sizga tartib-tartib aytib o'taman. Endi xo'p, qandli diabet birinchidan stressni yo'qotish kerak insonda. Bu degani hayot juda yomon o'zgarib ketdi degani emas. Bu birinchi. Ikkinchi, hech qanaqangi qand miqdoringiz o'zgarsa, birdaniga kuchli tabletka va ukollarga muhtoj bo'lmasligi kerak. Inson o'zini tabiiy holatiga olib kelaman desa agar. Uchinchi, qonni juda kuchli suyultirish kerak. Ularda juda kuchli quyuqlashib ketadi va qonni hidi ham o'zgarib ketadi. Keling sizga hozir qand miqdoriga foydali bo'lgan 5-6 ta, 10 ta giyoh turlarini aytaman. Bundan alohida ham choy damlashingiz mumkin. Bitta ikkitasini qo'shib birga foydalanishingiz ham mumkin. Birinchi o'rinda qand miqdoriga, sahrga foydali qiladigan, ya'ni foydali giyohlardan biri sacharatka. Menimcha bu nomni eshitgan bo'lsangiz kerak. Tikore deyiladi rus tilida. Ikkinchi, oq baxmal degan o'simlik bor. O'simlikda tanasi bor. Bu ham qand miqdoriga yaxshi foyda qiladi. Qovun urug'i ham, bodringning urug'i ham sahr uchun, ya'ni qand miqdori uchun yaxshi foydali o'simlik urug'laridan biri hisoblanadi. Samo urug'i ham qand miqdoriga foydali o'simliklar, ya'ni urug'lar hisoblanadi. Undan tashqari limon o'ti, ya'ni bu Melissa obykновенная limon o'ti deyiladi. Bu ham sahr uchun yaxshi foydali giyohlardan biri hisoblanadi. Bu bosimni sal tushirishi mumkin. Unda ozroqgina toza asal qo'shib foydalanish mumkin.
Va temir tikan ham qon miqdoriga foydali, buyrakni tozalaydi, chunki sahr ko'p holatda buyrak bilan bog'liq bo'ladi. Buni ming yil oldin kitoblarda yozilgan. Buyrak sababli qon miqdorining bir-biri bilan bog'liqligi juda katta. Buyrak bilan bog'liqligi sahrni bir-biriga juda katta ta'sir qiladi. Yana qaysi o'simliklar bor? Va bunga topinamburning mevasi, ya'ni kartoshkasi ham qon miqdoriga yaxshi o'simlik, ya'ni ildizlik o'simlik mevalardan biri hisoblanadi. Buni topinamburni soyida quritib qo'yiladi, kesib-kesib kuzga yaqin olinadi va buni talqonlab choy o'rnida yoki til ostiga, til ustiga kapalab qon miqdori uchun foydalanib ketiladi. Yuqorida aytgan giyohlarni topib, keraklisini birga 2-3 tasini aralashtirib choy o'rnida ichishingiz mumkin. Endi murakkab choylar bor, buni sizlar qila olmaysizlar, chunki bu narsa murakkabroq. Sodda holatida foydalanib, har xil tabletka o'rnida bu tabiiy giyohlardan foydalanib yursangiz, o'tkir tabletkalarga yoki ukollarga hojat qolmas. Bir sabab bo'lsa ajab emas. Qon miqdori bo'yicha keraklicha ma'lumotlarni berdim, ya'ni qisqaroq tushuntirdim, chunki bu juda ko'proq kattaroq mavzu. Hali keyingi mavzularda, videolarda bunga o'tamiz, xudo xolasa. To'liqroq yanada to'liqroq ma'lumot berishga xudo xolasa o'tamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling. Videoni qon miqdori bo'yicha aziyat chekib yurgan insonlarga jo'natib qo'ying va videomizga like bosib qo'ying.